O'zbekiston va Turkmaniston uchrashuvi yakunlangach, an'anaga muvofiq ikki terma jamoa murabbiylari ishtirokida matbuot anjumani tashkil qilindi. Avvaliga Turkmaniston terma jamoasi bosh murabbiyi Ahmet Agamuradov o'yin haqidagi fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Albatta, O'zbekiston tajribali futbolchilarga boy jamoa. Oldindan uchrashuv qiyin o'tishini bilardik. Shuningdek, muxlislari ko'z o'ngida harakat qilayotgan terma jamoaga qarshi o'ynash qo'shimcha qiyinchilik tug'diradi. Ha, penaltidan gol o'tkazib yubordik. O'ylaymanki, birinchi o'yin uchun yigitlarimiz yomon harakat qilishmadi. Xatolar ustida ishlashda davom etamiz. Matbuot anjumanining ikkinchi qismida 23 yoshgacha bo'lgan O'zbekiston terma jamoasi bosh murabbiyi Timur Kapadze va o'yinda eng yaxshi futbolchilardan biri bo'lgan Hojimat Erkinovlar ishtirok etishdi. Avvalambor assalomu alaykum. O'yin albatta qiyin bo'lishini bilardik, chunki birinchi uchrashuv, o'shanga yarasha tayyorgarlik ko'rdik. Albatta eng muhimi g'alaba qozondik, o'shaning uchun g'alaba bilan hammani tabriklayman. Yaxshi imkoniyatlarimiz ko'p edi, birinchi bo'limda ham ancha imkoniyatlarimiz bo'ldi. Albatta ura olmaganimizdan keyin qattiqdir nervozimiz bo'ldi, lekin bolalar oxirigacha kurashdi. Faqat gol yetishmayapti va albatta Turkmaniston ham yaxshi himoyalandi. Ko'rgan bo'lsangiz, ikkala bo'limda ham himoyadan harakat qilishdi va bugun darvozaboni ham ancha yaxshi turdi. Matbuot anjuman davomida biz ham o'zimizni qiziqtirgan savolga javob oldik. Futbolchilarimiz azgina kutib qoldi. Vaziyat yo'qotib qo'ygandek ko'rinishdi. Momentlarda shu bo'yicha qancha qilamiz, javob olish kerak. Endi butun o'yin davomida ko'rgan bo'lsangiz, ular qarshi hujumda harakat qilishdi. Olgandan keyin shuni amalga oshirishga harakat qilishdi. Lekin ko'pincha bermadik. Albatta, butun o'yinda baribir bitta, ikkita, uchta qattadir o'sha aytganingizdek, qattadir pozitsiyasini yo'qotgan joyi bo'lishi mumkin, qattadir xato bo'lishi ehtimoli bor. Chunki butun o'yinda bu tempda ketishda qattadir bo'ladi. Lekin albatta ko'rib chiqamiz. O'yinda ham o'sha kamchiliklarda ham to'g'rilashga harakat qilamiz. Bu menimcha normal. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston olimpiya terma jamoamiz navbatdagi bahsni Qatarga qarshi o'tkazadi. Bu o'yin 4-iyun kuni soat 20:00 dan boshlab Paxtakor stadionida start oladi.